Qaynatim bilan xotin topganiga kun ko'rib yurasan. Uyni ham nomingacha o'tkazib olsan-ku, havas qildim lekin. Yoki oson-da, lekin povodda ham xotinni qo'lga berib qo'yish, ba'zi xotin pul bermay qo'yadi, shpirsidir bor aka. Qaniydi men ham senga o'xshab ichki yo'lib qolsam. What's up man? You know? Shut up and listen. Let's go! Skelet iskilik sanda qala meskilik yashashini videoga olsa bo'ladi bes klip telefoning bo'shi vaqt quvvatda jiring jiring chunki xotining chaqiryapti yuguring uyga tez kiring o'kar sirpanchiq shakal cho'tan detmakar menga emas tabiatga nola e'tiroz bo'lsa agar ikkita bezdelik qilgani chiqdinglarmi kechki ov no unutma bitten kalsa a ikkinchi ichki yo you know round yeah!